Ota qarg'ishi yoxud o'z singlini buzgan badbaxtning qabr azoblari. Bo'lib o'tgan voqealarga asoslanib yozilgan. Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Malol kelmasa, video roligimiz keng tarqalishi uchun like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin. Rustamning o'ligini Rossiyadan temir tobutda olib kelishdi. Otaning qarg'ishi olmos degani bekorga emas. Boymatchol yuzi qoraligini ko'tara olmay o'tgan yili o'lib ketgan edi. Yuzi qoralikki ustma-ust, yuzi qoralikki birovga aytsang ishonmaydi. Yuzi qoralikki birovga aytib bo'lmaydi. Boymatcholning uyidagi uyda o'ltirib to'qib qo'ydi. Tayoqdan olsa shu uyiga o'ltirgan qiz barchin olar edi. Bolamning otasi mol boqar Xayrullo debdi otasi. Xayrullo mol boqar bilan gaplashganda u juda qonun qoidachi ekan. Ekspertiza qilib olamiz deb turib oldi. Ekspertiza degani hammasini aniq va ravshan qilib berdi. Bolaning otasi akasi Rustam ekan. Tafsilotini ko'p ham bilmayman, ammo boymatchol Rustamning o'shanda oq qilgan ekan. O'zi Rustam oldin ham bir ikki marotaba buzuq ayollar bilan gap-so'z bo'lgan edi. Boymatchol enam aytmoqchi Barchinning bolasini bo'yniga osib uydan haydab yubordi. Sharmandalikka chiday olmagan Rustam Rossiyaga ketib qolgan edi. Mana kattalarning gapi bilan temir tobutni ochmasdan ko'madigan bo'lishdi. Kattalar borishmadi qabr kavlashga. Birga ikki qilib kartoshka o'ra kavlaganday qilib kavlaysizlar bo'ladi, o'zlaringiz kavlab qo'yaveringlar dedi otam. Bo'yi ikki eni bir metrlik odam bo'yi o'rani azamat ikkovimiz bir soatda kavlab qo'ydik. Bizga choy olib kelgan Shavkat bir dunyo gap topib keldi. Akasi telefon qilib, Rustamni kim o'ldirganini, qanday o'ldirganini aytibdi. Rustamni maldavallar o'zlarining millatidan bo'lgan qiz bilan ushlab olishib o'ldirishgan ekan. Qanday o'ldirishganini ham batafsil aytayotgan edi, azamat uni haydab yubordi. Uyalmaysanmi o'lganlar haqida shunaqa gaplarni aytgani? Tur yo'qol, nemis ham qilmaydi bunaqa ishni. Xullas kartoshka o'raga kavlaganday qilib, kavlangan qabrga temir tobutni ochilmay, janoza qilgan murdani olib kelishib, tobut bilan ko'mishdi. Qanday odam edi, demadi hech kim. Odamlar chiqib ketishayotgan edi, men asboblarimni yig'ishtirayotgan edim, Rustamning qabrdan gup ketgan bo'g'iq ovoz eshitildi. Hamma o'girilib qaradi. Ichkarida bir nima portladi deb o'yladi. Tobutning ichiga bomba qo'yib jo'natishgan ekan deb o'y keldi xayolim. Hamma qaytib ketishdi. Temir tobutda tashlangan tuproq tashqariga sochilib ketgan, tobut tashqariga chiqay olmay qiyshayib turardi. Shivir-shivir boshladi. Yer oqpadarni qabul qilmadi. Qabr xazar qildi unda. Qariyalarning gapi rost ekan. Qarg'ish urgandan qabr ham bezor ekan. Bas qilinglar, yomon deb jarga tashlab ketmaymiz-ku. Shu yomon ham o'zimizning yomonimiz, dedi otam jahl bilan. Undan ko'ra endi nima qilamiz? Shundan gapiringlar. Tobutni ochib risoladagidek ko'mishga qaror qilishdi. Boshqalar tesha bolta topib kelishib, temir tobutni ochishga kirishdi. Biz yana qabr kavlashga tushdik. Boshqa yigitlar ham yordam berib bir pasta qabrni tayyor qildi. Kattalar qolsin, yoshlar chetroq qo'yib tursin, dedi otam tobutni qopqog'ini ochishayotganda. Azamat ikkalamiz qabrni tayyorlayotgan bo'lib, tobut ichiga mo'raladik. Mo'ralamasak yaxshi bo'lar ekan. Jasadning ahvoli ertalab Shavkat aytgan gaplar rost ekan. Azamat aytgan nemislar ham odamni muncha xorlamagandir. Ko'zlari o'yilgan, quloq burunlari yana ayrim a'zolari kesib olingan edi. Jasad adyolga o'rab janoza o'qildi. Shunday qilib, Rustamni ikki marta dafon qildi. Ertasiga otam bir gapni aytib qoldi. Yovvoyi itlar jasadni kovlab olib, suyaklarini ham kemirib tashlashdi. Itlardan qolgan qutgan suyaklarni terib olib, ko'mib kelishdi. Bir yigitni uch marotaba ko'mishdi, astag'firulloh. Gurkov meni bir chetga chaqirib qoldi. Kechirasiz, men hozir sizga bir narsa aytaman. Faqat uni mayitning otasi eshitmasin. U shunday dedi-yu, menga pastga lahat ishinga tushishga taklif qildi. Toshkent viloyatlarining tumanida ikkinchi hikoya 23 yoshli yigitning tumanida odam to'plangan. Peshin namoz o'qib bo'lingach,
Masjid imomi bu yigitni qanday bo'lganligi haqida so'radi. Hamma bir barakaga yaxshi odam edi deyishdi. Yaxshi odam ekanligiga guvoh berganlar saflarni tekislab, janoza namoziga tayyorlanganlik ko'rib boshlashdi. Ammo shu paytda masjid tashqarisidan masihiy xristian rohibi ko'rindi. U shosha-pisha bir narsasini yo'qotgan insonday yugurib keldi. Bu yigitga janoza o'qib bo'lmaydi, chunki u xristianlikni qabul qilgan. Hamma bir zumda nima bo'layotganligini biroq qila olmay qoldi. Ushbu karaxlikdan bir birinchi imom chiqdi, rohibga qaratib aytdi: "Noto'g'ri ma'lumot bergan ko'rinasiz. Bu yerda musulmon yigitiga janoza o'qilmoqda. Yo'q, men adashmadim. Bu yigit haqida yaxshi bilaman. 6 oydan beri menga dars olmoqda. Qanaqasiga u haqida musulmonlar yaxshi guvohlik berishdi." Rohib shunday ushbu tumanlik 200 bir yigitni chaqirdi. Ular masjid ichkarisiga kirib, qazo qilgan yigit haqiqatdan ham yarim yil oldin xristianlikni qabul qilganligi va ixtiyori bilan ushbu dinga kirganligini tasdiqlashdi. Janoza namozini o'qishga hozirlangan jamoat sergak tortdi. Bo'lmagan gap, biz o'n juma hayit namoziga kelganini ko'rganmiz. Musulmonlarning to'y ma'rakalarida ham qatnashganligiga guvohmiz. Hala o'r boshladi. İmam şunda aqlli ish qildi, haligi yigitlarni jiddiy so'roqqa tutdi. Mayit 6 oy muqaddam ham xristianlikni dinni qabul qilganligi tasdiqlandi. Janoza o'qishga mas'ul shaxs jamoatga qarata shunday dedi: "Bu yigitga janoza o'qilmaydi, u musulmon emas. Ota ovoz soldi, senda ka farzandim yo'q, olib ketlaring, o'ligi ham tirigi ham kerak emas menga." Mayit ustiga na'lat o'qiyotgan otaning ahvolini ortiqcha ta'riflab bo'lmaydi. Ushbu holatni kuzatishga uyalgan jamoat tarqala boshladi. Hech kim hech kimga gapirmas edi. Hamma karaxt ahvolga tushib bo'lgan edi. Shu paytgacha odamlar falonchi xristian bo'libdi, uyiga xoch osib kelgan qizini falonchi oq qilibdi, Toshkentga o'qishga ketgan falonchi injil tarqatib yurganimiz qabiladagi xabarlarni eshitar, ammo parvoyalari hali edi. Ular bugun bu yerga yetga janoza o'qilmaydi, jumaning naqadar dahshatli yengrasini his qilishdi. Holat janoza namozi o'qishga kelganlarning har biriga katta aqidaviy dars bergan edi go'yo. Haligi ikki yigit ham bu voqeani ko'rib tavba qilganligi haqida ma'lumotlar bor. O'sha kungi voqea ana shu janozada ishtirok etgan odamlarga ham qattiq ta'sir o'tkazgan edi. Uyga kelishlari bilanoq o'g'il-qizlarni yurish-turishida qara boshlashdi. Shu bilan birgalikda aqida va almashtirishning oqibati qanday ekanligini hikoya qilib berishdi. Mana aziz birodarlar, mana birgalikka bir hikoyani eshitdik. Ta'sirli bir, juda bir ibratli voqea ekan. Bilaman, buni necha marotaba bu kanallarimizda olib chiqilgan bu hikoya. Lekin yana shunday narsa bo'lsin deb o'zimizni ichkamizda yozishgan edi. Shu narsani aytib chiqdi, yana qayta bo'lsa ham, qayta eshitinglar aka, yangitdan aytib chiqing deganlar uchun aytib chiqdik. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Yana bir bora ekran ortida ko'rishguncha. Biroz to'g'risini aytsam, bir ikki vaqtdan beri tuzuk videolar qilolmayman. Ancha videolarni yozib qo'yib, bir ikki vaqt oldin yozib qo'yaman. Zerikkanimda, ichim qiziganida, qandaydir bo'sh vaqtim bo'lganida yozib qo'yaman. Telegram raqamimni yo'q, Telegramda biron yerga fleshkada to'ldirib olib qo'yaman. Ba'zida qayta videolarni ham yuklayman. Sizlardan uzr so'rab qolaman. Qayta yuklagan pullar, yana bu videoni yuklayotsizku degan, chunki sog'lig'im bezovda qilib qolgan pullar. Muxlislarimiz yarmini yozib qolishadi. Aka, video chiqarmayapsiz. Aka, o'qilayapsiz. To'g'ri, kommentariyaga yomon fikrlar yozsam, yozish ham bo'ladi. Lekin bir ikki vaqtdan beri o'zim shamollaganim uchun videolarni ko'p chiqara olmadim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, qo'llab-quvvatlasizlar degan umid.